Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Mana bizni choychi bola do'konchamizga klientlarimiz kelishibdi. Karak choylarni chiroyli qilib tanlab berdi. Aka, mana marhamat, zakazingiz. Ichib, ta'mini ko'rasizlar, aka. Xudo xohlasa, inshaalloh zo'r chiqqan. Aka, mana sizga ham zakazingiz. Ichib, ta'miga baho berasizlar, akalar. Aka, bizni karak choylarimiz qanaqa ekan? Ta'mini bir ko'rib, bir baho beringchi, aka, yaxshi ekanmi? Tamam, zo'r aka. Kelish kerak, aytish kerak. Kelish kerakmi, aka? Sizdachi, aka? Yaxshimi hammasi? Ha, kelaveringlar. Hamma narsalarimiz tayyor, tez, oson va sifatli tayyorlab beramiz. Tamam, zo'r aka. Bu birinchisi. Qolganlardan ham aytamiz ta'min. Akalar, gonkongskiy vaflidan ham klientlar tanlab berdi. Yeb, mana ta'mini ko'rishibdi. O'ta go'zal. Kelinglar, xudo xohlasa tez, oson, sifatli, arzon narxlarda tanlab beramiz. Aziz do'stlar, mana klientlarimiz mana vakmakdan ham so'rashdi. Hammalariga ikkita ikkitadan qilib tanlab beribdi. Akalarimiz xursand. Mix choylardan ham ichib yubordilar, aka, mana mix choylardan. Kelaverasizlar, akalar. Mana yoqda ham klientlarimiz turishibdi mana. Vakmakdan ham ta'mini ko'rasizlar. Kelinglar, mehmonlar, ta'mini ko'ringlar, baho beringlar.